alaykum, hurmatli azizlar, do'stlar. Biz Samarqand viloyati Pazdarqom tumani, ya'ni Juma shahridamiz. Hurmatli do'stlar, Juma shahrini ham, demak, sentrdamiz akalar, mana sentr. Demak, glavni katta svetofordamiz akalar, mana glavni svetofor. Mana Shabodir restoranimiz. Misqoymoq mana bir chakda. Ana undan keyin qator keladi-yu. Mana akalar, stomatologiya. Ana shu chiroyli zdaniyaning yon boshida 777 markadagi sementlarimiz sizlarga taqdim etamiz. Akalar, ishonchli, garantiyali sementlarni sizlarga taqdim etamiz. Albatta, o'tkir YouTube ijtimoiy tarmoqdan oldik, yaxshi chiqmadi degan gaplar bo'lmaydi, xudo xolisa. Bu akamiz bilan ham bizlar 1 yildan buyoq yoki 2 yildan beri ishlaganmiz. Qancha yillardan buyoq staj bor, o'zimiz akaxondamiz. Akamizni o'zlari ham beklardan akalar. Akalar, mana dostavkaga mashinalar bor, dostavkalari ham bor. Akalar, telefon orqali telefon qilamiz. Kartaga pulni tashlaymiz. Manzilni beramiz akalar, akalarimiz o'zlari yetkazib boradi. Xohlagan sementlaringizdan hammasi zavod, padelka, unaqa narsalar yo'q. Hozir akamiz o'zlari to'liq ma'lumot berib o'tadi. Mana bu xonasi bor. Mana keyingi xonasi akalar. Xilma-xil sementlarimiz mavjud. Mana bu yerga mashinada tukkan. Bu joyda hozir ertaga tayyorgarlik ko'ryapti ekan, ertaga to'kiladi. Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi aka? Kayfiyatingiz yaxshimi? Xormang ishlar bilan. Xormang aka. Aka, endi mana hozir mana sezonimiz boshlandi. Ko'p akalarimiz umorot qilaman deyapti, umorotlarni yangilayman deyapti. Shunga aka, sementlaringiz, ishonchli sementlaringizga biz keldik. Mana 2 yil, 3 yildan buyoq siz video chiqaryapsiz. Mana aldanganlar yo'q. O'zingiz necha yildan beri staj bor sotishga? 5 yildan buyoq, ha? Akalar, 5 yildan buyoq mana shu yerda izlanyapti. Bu yoqqa Go'zalkentda ham, Go'zalkentda ham joylari bor. Mana 777 markadagi sementni akamiz shu yerda sotyapti. Aka, sementlar haqida ma'lumot bersangiz. Qashqadaryo sementi bor. Bu Qashqadaryo sementi, ha? Shunday. Hozir qanaqa xaltada chiqyapti? Mana shumi? Ha, mana shu xaltada. Mana akalar. Olay nimasi, masalan. Nimasi? Mana. Oddiy zavodniki, masalan. Yili 2024-03-14. Zavodga kislosi точно yoziladi. Masalan, mashin nomeri, kislosi, diler nimasi, hammasi. Demak, hozir mana shu zavoddan chiqilayotganda qaysi mashinaga ortiladi? Shunisi ham hisobga olingan holatda keladi, ha? Shunday. Hozir aka, hisobini nima qilib yozib qo'yiladi? Bu necha kilogrammdan bo'ladi? Bu 50 kilogrammdan. Yillik 100% 50, ha? Shunday. Bu bayaqa nimada operatsiya unaqa narsalar bo'lmaydi. Yo'q, prema zavodga u garantiyasi bor. Mana aka, nimasi keladi. Sertifikatlar bor, ha, aka? Qarang, narxi qancha bo'lyapti buni, aka? Buniki 600 so'm. 600. Musulmon shu pazorga. Hozircha 600. Chunki hamma sement nimalar ko'tarildi. Kattaqo'rg'on oshdi, Jizzax oshdi. Faqat tashqari boshqana emas. Dastavkasi qanday aka buni? Dastavkasi qayer ega, masofasiga, yetkazmasiga bog'liq. Aha. Kelishaveramiz, ha, aka? Shunday. Kelishaveramiz. Keyingi sementlarimiz aka? Bumi? Keyingi nima bor? Bu nima? Mana tashqariga to'kilgan ekan. Nechta turna bor aka mana shu yerda? Bir to'kishda qancha to'kayapsiz? 50 tonna, 63 tonna. Bir kelishiga, ha? 40 tonna, eng kami 40 tonna. Qancha vaqtda tugayapti aka? Hozirgi kunda. Bu hozir kun yaxshi bo'lsa, bir kunda bir mashina, ikki mashina sotiladi. 50 tonna, 100 tonna. Bir kunga sotilib ketadi, ha? Bir kunga sotiladi. Xas xodovoy sement hozir qaysi bo'lyapti? Yaxshi o'tayotgan. 400 yillik markada. Sezsam, ha? Sifatli bo'lib chiqyapti. Hozir yangi zavod bo'lganidan hisobiga sifat zo'r chiqyapti. Yangi zavodligi sabab. Buni narxi? Garantiya. Bu 650 so'm. Bu 650 so'm. Dostavkasi ham kelishamiz, ha? Shunday aka. Dostavkasi ham kelishiladi. Agar yaqin masofa tonnasiga bog'liq. Agar masalan nimaga qarab kelishib o'qiladi. Bu ham akalar mana 50 kilogram deyilyapti. Mana 100% 50 kilogram. Ichkarida qanaqangi sementlarimiz bor? Ichkarida shuni 550 markasi bor. 550 markasi. Aka, bu marka qanday farq qiladi endi? Misol 500-550 markalarimiz. Uni sifati yuqori bo'ladi-da. Bu nima? Ha. 550-likda? Yuqori. Bu qancha narx aka? Bu 720 so'm. Buni asosan nimaga ishlatyapti? Bu mana bu latoklarga, nimalarga. Bu asosan suv ombori nimalarga ishlatilayotgan sement bor. Suvni ichida ham qotadigan sementlar. Ha, suvni ichida ham qotadigan, ha, sement. Suvni ichida ham qotadigan sementlar bular.
Xo'p. Aka, endi qarang, hozir ko'pchilikni misol jalb etishyapti, misol aka, qarang, sementdan deyshyapti menda nimadanligini ustalarni o'zlari biladi yoki yo'q. Bilib gapiryapti yoki bilmasdan gapiryapti. Shu savolimizga javob bersangiz. Aka, mana qarang, hozir mana shurlashlar, ha, misol, har xil hidlar kelyapti-da, misol. Misol boryapti, buyerdan qilyapti, uy egasi nimadan hid kelyapti degan gap-so'zlar yoki bo'lmasa shurlayapti deymiz-da, ha? Shu sementdan ham bo'lishi mumkinmi, nima deysiz? Sementdan qiyin masala bu suvdan bo'ladi. Masalan, nimadan daryodan oldingi toshlar bor. Keyin qumlar masalan ximzotdan o'pilayotganlar bor. Uni duvarni hidi keladi. Demak, ximzavodlardan qim olib kelyapti yoki bo'lmasa mana shu toshlar, ha, daryodan olib kelayotgan toshlarda ham masalan sho'r bo'lishi mumkin. Suvdan chiqadi. Toshlar masalan qayerdan, qanday masalan olinishiga bog'liq. Sementdan endi ming asrdan beri yotgan tog' ishlab chiqariladi, sement chiqariladi. Demak, bu tog'da toshlardan sement qilib ishlab chiqariladi, demak, toshlardan. Akalar, mana savolimizga javob, misol, yerimizni o'zimizni misol, ha, misol qarang, artizan suv shurroq bo'lishi mumkin-ku, bitta shurlaydi, to'g'rimi? O'sha ishlatsang shur chiqadi. Ayrim joylarda misol toshdan ham bo'lishi mumkin. Shunday endi balki ham nimalarga bog'liq. Qayerdan olinib, qayerdan qo'yiladi? Endi sementlar ming asrdan beri yotgan tog'lardan olinib sement qilinadi. Hurmatli do'stlar, akamiz mana Sheral akamiz o'zlari mana biklardan, akamiz bilan mana 2 yil 3 yildan buyog'i ishlayapmiz. Akamiz 5 yildan beri stajim bor dedi. Mana shu zdaniyada men o'zim ham o'qib ishlatganman. Albatta akamizga rahmat deymiz. Aka, charchamang il xizmatdan. Murojaat bo'ladigan bo'lsa, ekranda raqamlarga bemalol murojaat qilamiz. Jizzax sementimiz ham bor aytganday. Jizzaxniki qanchadan, aka? Jizzax 680 so'm. 680. U qanaqa markada bo'lyapti? U 450. 450. 450lik Jizzaxniki qolibsin. Shum? Yo'q, endi keladi. Endi keladi. Tugadi, hozir qilatimiz bor. Endi keladi. Aka, go'zal kentda ham bor, ha, joyimiz. Shunday, yo'q, hozir faqat skaladimiz bor. Skalat bor, go'zal kentda. Hurmatli do'stlar, mana shunaqangi yillik tunni akalar bir kunda tugab ketyapti deydi. Kunimiz agar issiqroq bo'ladigan bo'lsa. Mana ertalab boshlangandi, mana o'zi yakunlanyapti, xudo xohlasa. Mana bugun emas, ertalab mana shu joyga yana to'kiladi akalar. Kelaverasizmi? Ekranda raqamlarga bemalol murojaat qilamiz degan. Bemalol kelaveramiz. Mana akalar. Mana shu ikkalaning raqamiga bemalol murojaat qilaveramiz akalar. Mana shu raqamlarda Telegram, WhatsApp hammasi bor, bemalol murojaat qilaverasizlar aka. Charchamaysizlar, Kasparga bor aka. Hammasiga omad. Yana bir marta manzilni tushuntirib o'tamiz. Perkroska, Chorraqa, bozor va Juma, shahar, Katta Qo'rg'on yo'nalishidagi o'zi bozorimizdagi eng katta svetoforimiz mana shu. Ana, qarama-qarshilikda aka, mana shu chiroyli binomiz bor. Mana bu tomonda Akva sexlar bor. Ana undan keyin Shabboda restorani, mana do'stlar. Chiroyli izlanyamizdan keyingi o'zi katta oz qo'yibdi plakatchalari bilan. 770 martagada sement bo'lsa. Bemalol kelamiz, agar uchrashib, shakamiz o'zi bo'lsa o'zidan yoki shogirdlardan olib ketaverasiz. Hammaga omad, charchamaysiz. Qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Like, kommentariya, podlista qilamiz yaqinlarga. Charchamaysiz.